Assalomu alaykum. Men Respublika ixtisoslashtirilgan travmatologiya va ortopediya ilmiy amaliy tibbiyot markazi kattalar ortopediyasi bo'limi shifokori Abdiyev Shuhrat Sherzod o'g'liman. Yirik bo'g'imlarda suyak yemirilishi, ko'ks artroz va gonortroz kasalliklari bu nima? Bo'g'imni tog'ay qismini asta-sekinlik bilan yemirilishi, elastikligi yo'qolishi va bo'g'im funksiyasini buzilishi natijasida yuzaga keladigan surunkali kasallik bo'lib, ushbu kasalliklar yuzaga kelishi mumkin bo'lgan holatlar bu genetik moyillik, travma, ortiqcha vazn, bo'g'imga haddan tashqari ko'p jismoniy yuklama berish va yosh bilan bog'liq o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Gonortroz va ko'ks artroz kasalliklari 4 ta bosqichga bo'lingan bo'lib, kasallikning birinchi bosqichida bo'g'imni tog'ay qismi oz miqdorda zararlanganligini hisobiga harakat cheklanishi va og'riqlar deyarli kuzatilmaydi. Lekin uzoq jismoniy yuklamalardan so'ng bo'g'imlardagi og'riqlar bemorlarni bezovta qila boshlaydi. Kasallikning ikkinchi darajasida bo'g'imning tog'ay qismi sezilarli darajada zararlanadi. Bemorda harakat cheklanishi va yengil harakatlar vaqtida ham og'riqlar yuzaga kelishi mumkin. Ushbu kasallikning birinchi va ikkinchi darajalarida bemorlarni konservativ yo'l bilan davolashning iloji bor. Bemorlarda o'tkazilayotgan davo muolajalaridan maqsad bemorlarning og'riqlarini kamaytirish, harakatlarni tiklash, bemorlarning hayot sifatini yaxshilashdan iborat bo'ladi. Kasallikning 3-darajasida bo'g'imning tog'ay qismi jiddiy darajada shikastlanadi va suyaklar bir-biriga ishqalanishni boshlaydi. Bemorda harakat cheklanishi sezilarli darajada bo'lib, tinch turgan holatda ham bemor bo'g'imlarda og'riqlar seza boshlaydi. Kasallikning 4-darajasida bo'g'imning tog'ay qismi to'liqligicha yemirilib ketadi. Natijada suyaklar bir-biriga ishqalanishi tufayli doimiy og'riqlar yuzaga kela boshlaydi. Bemorda harakatida jiddiy cheklanishlar kuzatiladi va ayrim holatlarda ushbu kasallik bemorlarni nogironlikka olib kelishi mumkin. Ushbu kasallikning 3 va 4-bosqichlari bemorda jarrohlik amaliyoti o'tkazilishiga ko'rsatma bo'lib keladi. Ushbu jarrohlik amaliyoti o'tkazilgan bemorlar 2-3 oy davomida ortopedik tartibga rioya qilishlari kerak bo'ladi. Chanoq son bo'g'imi va tizza bo'g'imida o'tkazilayotgan total endoprotezlash jarrohlik amaliyotidan maqsad bemorlarning harakatlarini tiklash, og'riqlarni bartaraf etish va hayot sifatini yaxshilashdan iboratdir. Kasallikning 1 va 2-darajalarida bemorlarda o'tkazilgan konservativ davo chora-tadbirlari, fizioterapiya va maxsus mashqlar bo'g'imlarning harakatchanligini saqlab qolish, mushaklarni mustahkamlash va og'riqlarni kamaytirish uchun muhim hisoblanadi. Bundan tashqari, kasallikning rivojlanishini oldini olish uchun ortiqcha vaznni nazorat qilish kerak bo'ladi. Sababi ortiqcha vazn bo'g'imga tushayotgan jismoniy yuklamani oshirib, kasallikning rivojlanishiga olib keladi. Tizza bo'g'imi va chanoq son bo'g'imini endoprotezlash amaliyoti o'tkazilgan bemorlar 2-kunning o'zidayoq o'rnlaridan turg'azilib, yurg'iziladi. Jarrohlik amaliyoti o'tkazilgan bemorlarning bo'g'imning funksional holati bosqichma-bosqich tarzda tiklanib boriladi. Lekin bemorlarda mumkin va mumkin bo'lmagan harakatlar shifokor tomonidan qat'iy nazoratga olinadi.